Ben bir tanesi sizlere koşulmadım doktor ortaki. İsten çıkarış için insanı uylanış gerek mi? Ya Tuğçe acil. Ya isten çıkıp git. Barbar yakışı olsa isten çıkmıyor dedi. Eğer yaman bulsa şu olmaktan turu hareketini kılıp yaşayız. Ben de fikirim. Şerim Hamat Akem, ayoldaki kayısı bir fazilet iken ki şünçelik unutu almayapsız. Вы любите узбекскую кухню? Готовите? Умеете? Да. Наташа, а кто вас надоумил прийти на передачу? Алия апа. Ну, он может присоединиться к вашим родителям и с вами вместе туда. Ассаламу алейкум. Ернин қандайлиги хотини бемор бўлган чоғда билинар экан. Хотинининг қандайлиги эса эри камбағаллашиб қолганда сезлар экан. Хўш, do'stlar, aka-ukalar va qarindosh urug'larchi, bu haqda dastur so'ngida azizlar. Assalomu alaykum. Demak, yana bir marotaba eslatib o'taman. Ayni damda siz Zo'rtova telekanalining yoriyo dasturini tomosha qilyapsiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Assalomu alaykum, aziz tomoshabin do'stlar. Demak, inson ruhiyati, ajralishlar, oila qurish va hayotda adashmaslik uchun to'g'ri maslahat beruvchi Yoriyo dasturi yana sizning fazli xonadoningizda mehmonda ekanimizdan mamnunmiz azizlar. Ha, odatdagidek hamkorlarimizni eslatishdan boshlaymiz bugungi dasturni. Demak, har galgidek Bileta tekstil mahsulotlari, Bolidam liboslar do'koni, shuningdek, ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, kelinglar. Tursunov Komilxon 65 yoshda, Namangan viloyatidan 5 nafar qiz farzandi bor. O'qituvchi bo'lib ishlagan, matematika fanidan dars bergan, hozirgi kunda yoshga doir pensiyaga chiqqan. Ayoli vafot etgan. Bo'lajak turmush o'rtog'i iboli xayoli kamtar ayol bo'lishini istaydi. Ergashev Shermuhammad 59 yoshda, Farg'ona viloyatidan ayoli vafot etgan, hozirgi kunda dalada dehqonchilik qiladi. 2 nafar qizi va 2 nafar o'g'il farzandi bor. Bo'lajak turmush o'rtog'i Shermuhammad akaga hamda uning farzandlariga mehribon, g'amxo'r bo'lsa, u ayol bilan baxtli bo'lishiga ishonadi. Assalomu alaykum. Kimsizlar? Salomlashamiz, kimsizlar? Farg'ona viloyatini? Uchko'prik yonida. Uchko'prik. Uchko'prik? Ha. Oilada aslida sizlarda hamma narsa yaxshi bo'lgan. Zo'r yashagansizlar. Oilangiz hammaga o'rnak bo'lgan, a? Farzandlaringiz nechta bo'lgan endi? 4ta bo'lgan. 4ta. Qiz o'g'ilmi? 2ta qiz, 2ta o'g'il. 2 o'g'il, 2 qiz. Kechirasiz, so'ramoqchi bo'lganim, o'zaro ikkalangiz yaxshi yashadinglarmi? Yaxshi muomalada. Yashamagan xayolimda. İsten çıkıp kesin de uyuyamam deyip bana lazım. Ya ya. İsten çıkıp git, şu oylanışalım mı? Ne yendi, şu ne yakamasak bu mu ya? Yo, İsten çıkıp git, barbar yakışı olsa İsten çıkmıyor dedi. Ne yendi, uyuyanır, uyuyanır. Şimdi avar o kozan duvarı isim kemese. Şimdi isteyiz barbar, şimdi kastan da dua patasını kılarsa bu. Şimdi demek yakışı yaşayken de kendisi. Yakışı yaşayken de. Yakışı yaşayken de. Az orsiyonu makama geldi. Kancı buldu otgerler ki? O'tganiga 2ta hayit o'tdi. Men bitta narsani sizlarga qo'shilmadim, to'xtam ortaga. Isdan chiqarish uchun insonni o'ylanish kerakmi? Endi. A? Shermuhammad aka. Endi o'ylanaverib, o'ylanaverib, yig'laverib, yig'laverib ko'zimdan qolyapman. A. Ya to'xtab turing. Farzandlaringiz nima deydi unga? Mazalar, hech narsa demaydi. Yaqinda bittasini uyladim, eng kichinasini. Uyladim. Yine de ilacı yok. Yaşadığın cahiyiz yakışı mı? Koğulu mu? Ya koğulu mu? Hemen yorulma. Hemen yeterli cahiyiz. Bunu çıkan ne var hele gel, hemen gel. Yakışı. 30 yıkıda yerim var. Şey, yücelerim var, da kaşkır. O iki tavır bir götürdü mü siz bunu? Ne, öyler ki Allah kadar iki oldu. Ay yakışı. Bir de şey gittim. Teşekkür koydum burada. Aha. Şerim Muhammed Ake. Oy. O şey, buram var. Siz o'zingiz shunchalik unuta olmayotgan va hattoki mana endi bugun erta shunchalik yig'laganimdan hatto ko'zlarim ko'rmay qolishdan qo'rqib uylanmoqchiman degan endi shunchalik qo'rquv ichidagi hayotingizdagini mana hozir sal esankiratib qo'yapti-da qanaqa bir ayol bo'lgan ekanlar endi ular. Ayoldagi qaysi bir fazilat ekanki shunchalik unuta olmayapsiz? Qani, menga ayting. Endi unutolmaganim meni bir marta gapimni qaytarmagan inson. Ha.
Endi sizga gap qaytaradigani kerak bo'lib qolgan hozir. Endi shunga o'xshagan bo'lsin gapdan. Yana gap qaytarmaydigan. Yana gap qaytarmaydi. Ey, yaxshi aqli bo'lsin, farosati bo'lsin. Men ustimga qara yursa bo'ldi. Ular nimasidan bo'lingmas. Bizda ayollar ishlamaydi. Ishlab boshlaga abit vaqt qilib yetursa bo'ldi. Siz o'zingizcha, o'zingizning munosabatingiz qanaqa bo'ladi? O ayolga. Siz endi ulardan faqat talab qilasiz, quloq solsin, hali ovqatimni pishirsin, kirmi yusin deb-da. Endi muomalasi yaxshi bo'lsa, bay yaxshi bo'laveradi. Muomalasi yaxshi bo'lsa, yeydi qandini. Bo'lmasa-chi? Agar sarchatoq bo'lsa? Sizni hozir gapingizdan men bunasin tushunmayapmanki, agar kirpirim yuvib tursa, muomalasi yaxshi bo'lsa, ovqatni vaqtida qilib tursa, oyligini berib turaman demoqchi. Endi yaxshi bo'lsa, tuzaydi. Sizlarda dehqonchilikda nima chiqarasizlar? Biz paxta ekamiz. Paxta. O'zingizlar paxta ekasizlar, o'zingizlar terasizlar, o'zingizlar topshiradi. Nima beramiz? Siz nima deb o'ylaysiz? Sizga faqat Farg'onadan kerakmi yoki Farg'ona viloyatidanmi? Yo'q, respublikamiz boshqa joylardan ham bo'ladimi ayol? Ha, shu yaqinroqdan bo'lsa yaxshida. Yaqinroqdan. Farg'onaning o'zi vodiydan. Shermuhammad aka, bittasi aytayaptiki, to'rtta qizi bor ekan, hech qaysing bormabsan, bormaysan derkanda. A, xotin aytayapti. Yig'layman dedi. Muhabbat opa, mana chiqishyapti-ku yor-yorga otasi. A, borsin desam, yo'q, bormaydi deb aytadi dedi. Endi mayli, men ko'pam gapni ko'paytirmasdan hozir Pardavoy aka, Sirdaryolik bir shoirimiz she'r yozibdilar. Mana shu narsani o'qib bera qoling. Zora odamlarga yetib borsa. Ko'tardilar zo'r tavi, o'ta dolzarb mavzuni. Qurib ketsin dedilar yolg'izning ko'rgan kuni. Muxlislarga yoqimli ko'rsatuv bo'ldi yor-yor. Yolg'izlar juft topolmay chekmoqda edi ozor. Gapirganlar gapirsin. Barchasiga qo'l siltang. 40 ni urib qo'ysangiz, ahvolingiz bo'lar tang. Farzand suyib yashashga yo'qmi sizda ishtiyoq? Qari qizlik tamg'asin yulib tashlang hoziroq. Otingizni qamchilang. Tezroq yor-yor tomonga. Shunda orzu niyatlar aylanmaydi armonga. Endi qaysidir ma'noda she'r menga yoqdi, To'xtamir aka. Oddiy samimiyatda yozilgan, juda jimjimador gaplar yo'q. Juda samimiy she'r. Ha, mubolag'ali gaplar yo'q. To'g'risi Shermuhammad aka. Mana siz o'zingiz yashaydigan joylarda qancha qizlar bor? 35, 40 ga kirgan. O'zingiz ayting. To'g'ri. Endi men sizdan so'ramoqchi bo'lganim, bizni musulmonlar men yaqinda bilaman-da o'zimiz o'zbek millatimizga, mana tojiklar, qozoqlar, qirg'izlar masalan-da, agar shu millatlardan chiqib qolsa-chi, nima deysiz? Endi peshana. Bizga juda ko'p insonlar kelyapti-da. Ha, peshana. Yo, endi-chi, do'stim, hamma narsani peshanaga bog'lavermang. Yo, har joyga peshanani uraverish kerak emas. O'shani aytayapman. O'shani. O'shani aytayapman. O'zingizda ham bir qandaydir fikr bo'lishi kerak-ku. O'zbek bo'lsa yaxshi. O'zbek bo'lsa yaxshi bo'ladi. Komolxon aka, sizga o'tamiz. Assalomu alaykum. Shunchalik sizlarni jonli ko'rayotganimdan bag'oyat xursandman. Men haqiqatan ham hech qanaqangi bir hali suni bo'lgani yo'q. Kelib dardim aytdim bir yigitga, shuni qilsam men boshlab kirish hech qanaqa muammo yo'q, bir targ'alik ham bo'lgani yo'q. Men haqiqiy ko'zim bilan ko'rib, o'zim guvoh bo'lib turibman. Lekin boyadan beri bir doston yodlayapsizmi? Ssenariy yodlayapsizmi? Men shunga hayron qolib o'tirmanda, nima u? Oxirida o'zingiz o'qib berasiz. Men o'qiy olmayapman. Ha, mayli. Mana sizlar orqali avvalambor mana Rana opaga, Muhabbat opa, mana To'xtamir aka, sizlar orqali Omin opaga duoyimizni yetkazib qo'ying. Ha, iloh. Bu juda bir tashkil qilingan shunaqangi bir ko'ngil ishidagi, bu kimga kerak? Yolg'izlarga kerak asosan. Yolg'izlarga emas, yangi uylanmoqchi bo'lganlarga ham kerak. Bunda shunaqangi hayotiy bir tajriba aytadiki, qizimga aytaman, ko'na berangi sen o'rgatmaysan. Har kuni ko'ringa deyman, mendan tortinib shu ko'rsatuv ko'rmaydi. Shunaqangi bir masalan, uyingizda go'sht yo'g'u, misol uchun mehmon keldi, qandoq chiqib ketasiz holatdan degan va hokazo hokazo. Ko'rsatuv qilganlarni, shunga harakat qilayotganlar, mana ijodkorlar, mana orqada kamera orqasida ishlayotganlar, barcha-barchalarga o'z minnatdorchilik bildiraman. Yani o'zimga keladigan bo'lsam, men ayolim bilan 40 yil umr ko'rdik. 40 yil? 40 yil.
79 yılı ülkendim. Şunka ülkendim ki, beni konuştum. Hani kalıgı çoğun kop kızlarımın ünaşmasıdır. Biz ikimiz birbirimizi çımıldıda körgenimiz. Ozgan okurandı, ben de Ozgan'a bağırdı. Birbirimizi çımıldıda kurdum. Hani 40-50 yaşayıp, bana 5 ile farzandı ortada, 5 ile kızıyam. Joy'a birdik. Şimdi bu dünya, bir kam dünya yıkayım. Bana ayağım ötüp gitti, yolu zaman bir kızım indi, karab durdu, bir ayağı topulsa deyip şu ümitimle geldim. Gelişimde bazı dostlarım, herkese doğru kemaydı, deyişti, yok dedim. Bana doğru kemiz topuyla dedim. 3 yıl kuttum, hiç kim topulganı yok. Topul yaptı. Topul yaptı. Bunlar topulgarı, yaşımızda doğru kemiz yaptı birinciden. İkinciden, kvartira verirsin de şart koy yaptı. Yok ki bir karzım var, karzım uzasan da yaptı. Şimdi ularda soğup kiramız moddi. Şu ikincisi yaman eken ha? Kamal Khan eken? İkincisi okşama yaptı. İkincisi şart koyup kin kilerken ha? Anlaşılır. Birincisi... Şu azdan buladı mı diyeyim anda? Bu haberci ben daima etme. İkincisi bu miydi ki çıkacağım birinci de. Çünkü bu nikili başıdan. Ama illi koyusu okşasayan maliydi yolkuzlikten. Bu gaple hayatta da buldu şimdi. Sınadım. Münabiresen, münabiresen diyorlar. Maç 3 yıl devam ediyor değil mi? Ayağılım. Ayağılım mesela... Namangan velayeti diye yapıp yapar olsun. Namangan velayeti. O zaman 19. yıl vefat kıldı. 17. yıl dekabrda insülü buldu. Bir yarım insülü buldu. Kaylas kadar. Akka var mı? Bakka var mı? Kuyunu kurtarlar. Mihnat roza kıldı. Mihnat roza kıldı. Rahat geldiğinde bir yarım yıl... Yani umru varken kurup gitti. Rosya yaşayışı barı, lakin umru kaltak. 58 yaşta ottu. Doğru. Kurup okşama yaptı. Okşaması gibi tabii kal. Yani bu maydı ona kası. Bu maydı. Şimdi... Top Namangan bileyatını kıyardan ediyiz Kamal Khan'a? Namangan şehir Askin Masif. Askin? Evet. O zaman kutuşuyla'dan piyasaya çıkan var. Şimdi ete tutum. Hoş. Kas biz ne madem? Uktuşu. Çünkü cüda nutki izravandı. Evet. Uktuşu man. Kayıspandan ders vergesiz. Metmetkeden. Matematikadan. Endi matematika ozgina rahbarlik ham nasib qildi. Ozgina rahbarlik ham bo'ldi. Ozgina rahbarlik? O'sha o'zimiz jamiyat ozgina nasib bor ekan. Ha, yaxshi. Keyin shuni nafaqa chiqaman, 3 yil bo'lyapti. 3 yildan o'tdi yolg'izman. Bir umid bilan keldim buni. Qancha-qancha odamlar guvoh bo'lyapmiz. Topishyapti, nima qilishyapti. Bir iltimosim bor, Muhabbat opa, shu qoidadan. Masalan, o'sha kechqurun 7 bo'lishini kutamiz. Ba'zan o'sha mahalda yoki Ehsonda bo'lamiz yoki Birojjon yoki Shom mahal bo'lar qanaqadir ko'ra olmayapmiz-da. Shuning uchun bir iltimosim shuki ko'pchilik nomidan. Shuni takrorlaysa ham bir ertalab ertasiga bir qo'yilsa degan fikr bor. Agar ko'pchilik aliga mo'ljal qilmasa. Takror, chunki 7 ni ko'ramiz, shu bilan bir marta imkoniyat ketdi. Şunu bir itibarga alıp, bir tahkil kılınsa, bir mamuriyat, bir ruhsat verse. Bir... Kuni keçi Toyxonada bir tasil iltimos qilyapti, Kamal Khan aka. Muhabbat Khan dedi, yettide dedi, biz endi dedi yo'lga chiqqan bo'lamiz dedi. İşten hali kelib ovqatlarni qilib qilmasdan, ulgurib ulgurmasdan. Baholanki Toyxona rahbarlari ham dodlashyapti. Muhabbat opa, biz Toyxonada ovqatni suza olmayapmiz dedi. Albatta, albatta. Xo'sh, nima qilish kerak desak, shu 9:30'da qo'ysanglar bo'lmaydi mi yor-yorni deyshyapti. Biz rahbariyatga albatta yetkazamiz. Rahbariyat bizni har kungi efirlarimizdan xabardor. Xudo xohlasa albatta bular ham inobatga olinadi. Yo, shu takrorlayman, ben 7 demayli qo'y, ertasiga bir, ya'ni 7 dami yoki bir 6 dami bir vaqtiga qarab. Ertalab, takrorlaysiz. Ertalab berilsa-chi azonda 6 5 oyam oltilada. Kechqurun 7 ertasiga bir takrorlay qo'ysin deyapman. Takrorlay. Ko'ramiz. Imkoniyat bo'lsa. Hamma narsa xalq uchun-ku. Rahmat, Kamal Khan aka, bo'lmasam sizga ham o'sha ranapam beradigan mana savollar. Kamal Khan, endi 5 ta qizdan qutuldim deyapsa, uzatdingiz. Ular alohida turadimi hammasi oilaviy? Ular yashashadi, bir ta qizimiz turmush o'xshamagani, buni u kishini sal adashmoqchilik bilib, ruhiy kasallik berib qo'yganmiz. U kishi davolanishda, kelajagi yo'q hayotida, endi bir uni o'ylab ko'ram, chunki bu ikkita nabiram bor undan. Endi avval o'zimga nima qolay, uni harakatni qilib yana alohida kelaman, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. İkili öyleki bir tesavvalım var. Hop. Bana Şir Muhammed Eken'e ayarları bir 6-7 ay boptu Utkan'ı gel. Sizge bir 2 yıl bop kaptı. 3 yıl. 3 yıl mı? 3 yıldan umuttum. Ben savalım ki şu ayar Utkan'dan giyin bir hafta, 10 gün, bir ay vakti içinde uylanış taradudu düşüp kaladım. Erkek kişi yok ki bir yıl yarım yılda eski düşüp kaladım. Şimdi
Ayolunuzu birinciden kanakalıgı boğuluk. Eğer ayolunuz hakikaten zor bulsa, boşka yol koklamaysa, o şimdi ruhunu yaşayız. Benim fikrim. Yaşayın, ha. Eğer yaman bulsa, şu olmaktan turu hareketini kılıp yaşayız. Benim fikrim. Eğer kumulun yaşayız. Kumulun yaşayız. Yani siz ne dediniz? Endim endim, ama sağ olsun. Ötülü ülemeyim ya yüremende oldum. Ben savallı birgenimin sebebi vardı. Menge bir adam getirdi. Şu erkek kişi ayağını koygandan ki kayıtıp kivatken de yedi kadamdan ki indi kim olsam ki indi koyulup kaladı. Durdu. O şahane gelip esaslanıp sizce saval verdim. Bu şey neyse yedi kadamdan kim bakan mı? Yedi günden kim bakan mı? Yetmiş günden kim bakan mı? Ben de o hayal yok. Güzel saval değil bu. Şimdi bana mesela için çümde Kur yapman. Ce erge halet ki kinel yap, uylur men hadet. Ende yal oraman da, ende de oturaman şipende, aslında da işleyin kuri bu tamam. Yıglamak. Ya yıglaysız. Yıglayan ne ki o nasıl bağır? O nasıl bağır? O saat yıglamış. Kent ki bana o zaman. O ne demek lan diyorsun? Şu ha ende. Karasam şu sevgili. Ne demek sen bugün diyorsun bağır? Üylensem sal. On kitabımı dinledim. İlyar'ı ama kasalı doğru diyem ülanı indikendi. Ben işte taşkengem akıtken ben, akıtken ben. Ben işte kırmakken ben insan koymakken. Şerif Muhammed Ağa, şu buramada katlık uğraşkeniz esizde mi? Yok. Yok, buramada tabi. Yok. Bir mette sen de mekem ben. Afsanevi hayat ekendi, sizdeki? İyi, bizdeki şimdi. Xo'p, azizlar bo'lmasa biz Sher Muhammad Ergashevni ham va Kamolxon Tursunovni ham yetarli darajada o'rganib chiqdik deb o'ylaymiz. Endi qisman albatta, chunki butun umr yashab ham bitta insonni bilish qiyin. Xo'sh, demak aytayaptilar-ki, endi Xudo xohlasa hayotimni yana bir inson bo'lsa-yu, qorong'ilashayotgan bir umrimga ziyo bag'ishlasa. Biz nima deyadik? Har ikkala insonga ilohim tez kunlar ichida bir yorug' kunlar kelsin deymiz. To'xtamir aka uchinchi bo'lib qo'shilib yana nimadir demayaptilar. Yo'q, men ta'kid qilmoqchi shu hozir ko'rib turgan masalan, Sher Muhammadni, Kamolxonni ko'rib yaxshi insonlar ekan deb turgan ayollar bo'lishi mumkin-ku. Albatta. Ular yetishadi-da o'tirgan dedi. Shu to'xtamir aka shuncha savol berdi-yu, daromadini so'ramadi. Yerga tegsa bo'ladiganmi, bo'lmaydiganmi? Qumir ularni cho'ntagini kovlaysizda To'xtamir aka. Endi ya, men kovlamayman. Kovlaydiganlar. Mayli, so'rangchi, qo'shiq to'g'risini aytsa shular. 600. 600? Ye. Pensa? Pensada. Pensa. Ha, menga aytadi 600 pensa olaman. Ikkita odamni qanaqa qilib boqasiz bunda? Ye. Davlat to'lama olaman. Ha. Kamolxon aka sizchi? Men 2 million 800 pensa olaman. 2 million 800. 800. Uyimda tepissam bor, tadbirkorlar bo'lsa qilaveradi. Hamisha orad yaxshi gaz, suv, kanalizatsiya. Faqat yashayman degan odam bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Endi 2 million 800 ga endi o'ylab ko'rsa bo'ladi. Lekin Sher Muhammad aka ham yomon emas, chunki mol, qo'zi, hamma narsa bor ekan. Juda uyda go'sht bo'lmasa shartni qo'yib so'yib yuboraverasiz-da. Ha, yaxshi. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Demak, biz o'ylaymizki, siz ham biz bilan birgalikda yor-yor dasturini tomosha qilayotgan chog'ingizda hammani qo'shilib muhokama qilishga o'tgansiz. Chunki deyarli biz bilan qadrdon bo'lib qoldingiz. Deyarli biz hech bir sizni vaqtingizga xiyonat qilmasdan, deyarli 19:00 bo'lganda soat millari Zotova telekanaldan har uchalamiz butun boshli ijodiy guruhimiz bilan sizni xonadoningizda doim mehmondamiz. Jigaringiz hattoki shuncha kelmaydi, ya? Jigaringizga aylandik deb o'ylaymiz. Xo'sh, azizlar, bo'lmasam dasturimizni davom ettiramiz. Biz esa endi kelinlikka nomzodlarimizni chaqirishni boshlaymiz. Natalya Jarkova 42 yoshda Toshkent shahridan turmushga chiqmagan. Hozirgi kunda ofisda menejer bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i iloji boricha Toshkent shahrida istiqomat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Xudo shukr. Bu mama? Нет, я соседка. А, соседка. Соседка привела соседку. Да. Наталья, вы, да? Да. Вам 42 года? Да. Наташ. Она еще не замужем, рано. Вот я хочу вас спросить, что такое до 42 лет. Почему вы не выходили замуж? Ну так, все думаю, рано, а потом раз. Время пролетело. Да. Чем вы занимаетесь? Работаю. Учились?
училась. Где? Закончила художественное училище имени Бенкова. Угу. Я работала офис-менеджером в художественном фонде Узбекистана. Понятно. Живете в Ташкенте? В Ташкенте, да. Вообще не были замужем? Нет. Не было никого, ни с кем не встречались. Хотели с кем-то, возможно, наладить жизнь, начать. Нет? Не было такого? Был такой, но вот так не сложилось. Не сложилось. Да, сейчас, получается, никого нету. Наташа, а кто вас надоумил прийти на передачу? Алиапа. Я. Сосед. Она переживает за ним. Мы очень долго дружим. Это друзья семьи нашей. Много лет вместе, и она все переживает за меня очень. Она говорит, а у вас разве нет своих родственников, которые переживают? Есть. Сестры, тети, возможно, есть. Есть у меня братья. Родители. Но просто, все переживают? Все переживают. Ну, просто прийти к вам на передачу. Нет, Наталья, вы сами смотрите за эту передачу или нет? Сами. Нет, я только один раз смотрела, честно. Возможно, ей, да? Не понятно. Я привела, показала ей. Говорю, вот такая есть передача. Никто, я просто слышала, все сейчас много говорят, кто, что так вы помогаете всем. Да, уже 2 года передачи. 707, да, у нас пар? Да, да, 707 пар есть у нас. А тот, который там вместе работает, рабочее место, нету, что ли, там жениха, чтобы они до сих пор... Ну, кто бы вам понравился, нет? На работе, нет? На работе нет, да? Аня, пойдем, рахмат сізге. Баракат топпен, яхшы қыпсыз ай. Бір сабап апсыз, да, Наталья үчін. Переживать скалба? Да, конечно, конечно. Уже анча болды, айтам, барайты, ялп, ялп, енді. Яхшы болды, келгеніңіз, яхшы болды. Уговорили. Да. Да, да. Это же хорошо. Рахмат сізге, кот такой. Никогда не поздно начинать жить совместно, я имею в виду, создавать семью. Никогда. Можно и в 70, и в 80. Лишь бы человека устраивал тот другой человек, потому что на этой земле так положено и по канону Божьему, и по человеческому. Человек один жить не может. И не положено. Живете с кем? С родителями. Сестренка хорошо. Тоже, да? Да. Но она замужем? Сестренка замужем, да. Как хорошо. Вы с семьей, с родителями живете или одна? Нет, с родителями. С родителями, да? Родители на пенсии или... На пенсии уже, работает, да. Кто-нибудь, да. Нет? Ну, мама работает. Ну, все, в общем, творческие люди. Да. Бенковы – это, естественно, творческие люди. Я сама близка к этой профессии, специальности. Так что я вас понимаю. Это хорошая профессия. А вы не хотите, чтобы выйти замуж за узбеков? Наталья, интересный, да, вопрос? Да. Посмотрите, представляете, у вас там тюбетейка надели, да, Ранапа? Да. Там подметали, там адрать всякие, ой. Нет, я не имею ничего против наций, да, у нас многонациональная страна. Но если рассматривать, то есть, как я... Да, все равно православные. Я говорю, если, да. Да, да. Понятно, да. Нет. Мухабат имеет в виду русскоязычного, да, узбека. Да, русскоязычный, но да, узбек. Ну, естественно, да. Узбек. Вот сейчас, извините, нас смотрит весь Узбекистан. Весь мир смотрит. А вдруг завтра вам позвонят, или у нас номер будут спрашивать, ваш номер. Ну, 45-50 лет, да. Мужчина, который жены нет. Одинокий. Возможно, скажу, и не женатый. Наталья вышла. Я ищу ее. Если вы с вами встретится, если вам он понравится, вы можете к нему переехать, оставив родителей? Это далеко, если уехать? Боже, вы до 42 лет так привязаны к родителям. Надо начинать самостоятельную жизнь. Ташкент-то будет, может быть. Может, с Ферганы будет. Может, Сырдарьи будет. Так, ну, да. Ну, это же судьба, ну, Наташа. Знаю. Если друг человек скажет, будет так. Я, мне понравился, вы понравились. Да нет, Наталья не сможет без Ташкента, наверное. Да, да. Не смогу в Сырдарьи. Да. Приблизительно я говорю, приблизительно. Может... Нет, лучше. Лучше. Асяпа, айтсан қызғой. Яшалмайден, да? Яшалмайден. Потому что бір жерде был постоянно. Вот. Бір жерде. Сізім білетіңіз? Казаш. Казашқа сіз, а? Ошанша айтып, айтсаңыз қойдым. Хоп, яқшы. Лекен мен құрсан болып мән.
Bana başka millet vekilleri hem, hatta ki bana Asif Bey'im özleri Kazak milletine mensup ayarlar, Natalya Hanım bolsalar Rus milletine. Ama şu kuşlar birbirine ahil yaşayan için hem, şu Natalya kalıp gitmesin de Asif Bey'im alıp gittiler azizler. Uzbekistan özü azaldan, azaldan, kuk milletli. Вот еще другой вариант, все слышали это. Например, из Фергани или Сырдарьи, не знаю, из Наваи, хороший человек, которому сказали 45-50 лет, не знаю. Если вы понравились, он напишет или позвонит, скажет, мне понравилось, давай увидимся. Увиделись, значит, вам понравился тоже. Он скажет, я вас заберу. Вы говорите, нет. Тогда я останусь у вас. Он останется у вас? Нет. Это у нас называется ичкио. Ичкио, знаете, как переводится, да? Внутренний зять. Да. Но он может присоединиться к вашим родителям и с вами вместе туда, где же вы живете? Нет, лучше отдельно. Ну, если он с другой... С другого города, с другой области. Забирать вас не может забирать. Пускай в Ташкенте найдет. Согласны. Я думаю, это не вопрос. Возможно, да, и квартира, а потом уже подумать. Лишь бы человек попался хороший. Да, сейчас сложно говорить. Пошмайлин, а себе понимаем, где это? Бару Ташкента колят, да, Наталья? Ташкент выбирает. Наталья, узнала, что у нее? Сергелида ешет. Сергелида ешет, да? Не, что она, от она своя ешет. И вы живете с папой, с мамой, да? Да, да. Да, конечно, туда взять... Тяжело. Это да. Вопрос. Демагазинар, экранингизде, яна бір маратуба Наталья Жаркована көріпсіз, 42 яшталар, Ташкент шахрыдан келгенлер, тұрмышке чықмагенлер, офиста менеджер болып іштейділер. Көріп тұрганингізде, хамма, нима дейді, Натальяны көріп, албатта, бізге келім болар мекен, дейдігерлер көп. Лекен Наталья хан, бұ яңгілік емес, біз хаттаки біламыз, біта понимаете, да, узбекский язык. Siz bilasiz, mana Rossiyalarda ham hattoki ilgarilari Shermuhammad aka, Kamolxon aka sizlar eshitgansizlar, shu Rossiyada xizmat qilgan chog'da o'sha yerlardan ham qizlarni olib kelishardi. Alyona degan biz rossiyalik bir qiz, men o'zim film qilganman. Shu soldatni yaxshi ko'rib qoladi, Tanapa. Kelib G'ijdivonda chiroyli hayot kechiryapti-da. Hattoki sigir sog'ishlarini ko'rsangiz, Natalya, как o'rganib ketgan. Da. Shu yerda yana savol tug'ilyapti. Ha. Наташа, а как вы относитесь к кухне? Вы любите узбекскую кухню? Готовите? Умеете? Да, да. Умеете? Да. Можете доготовить? Плов, готовлю. Самсу, дома. Да. Самсу, да, умеете. Ну, молодчина. Вот еще интересует вопрос. Какого возраста вам нужен мужчина? А вдруг чуть младше вас будет? Или... Нет, младше можно. Да. Ну, какой уровень? До скольки лет? Ну, до 50, наверное. Не старше. До 50. А младше? Можно младше, младше чуть-чуть. Майлин. Койнеджде тоза елекен. Танапа, мархамат, берите текстиль махсотлардан біз салғамыз бар. Наш сувенирчик вам, Наташа. Ага. Носите в здоровье. Асепа. Siz olib kelganingiz uchun qo'shni bo'lib, sizga ham sovg'amiz bor. Вы представляете? Это от нас подарка вам. Да, да. Какие скромные люди, как хорошо. Сау болейлі. Хоп, яшлиді көрішелі. Ага, сау болейлі, хоп. Дастырымыз давам етеді, азизлер. Біз есе яна бір келелікке намзадымызды чақырамыз. Мархамат келін. Muxlisaxon Mamajonova 38 yoshda Navoiy viloyatida dunyoga kelgan, turmushga chiqmagan kasb tikuvchi, bo'lajak turmush o'rtog'i ayol kishini ko'ngliga qaraydigan mehnatsevar inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Muxlisa, oilada nechtasizlar? 3ta. 3tasizlar, a? O'g'il qizmi? Mhm. O'g'illar, qizlar. Ota-ona bormilar? Mhm. Umrlari uzoq bo'lsin. Maktabda yaxshi o'qiganmisiz, Muxlisa? Albatta. Yaxshi o'qiganmisiz maktabda? Hozir nima bilan shug'ullanasiz? Bu yerda tikuvchi deb yozib qo'yibsiz. Faqat tikuvchilik qilasizmi? Oilada yashaysizmi ota-onam bilan birga deydi? Ha.
Nimaga qaysi sabab bilan shu 38 yoshgacha turmushga chiqmadingiz? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Bu ishda dugonalarimga havas qilib turmushga chiqishni xohlaganimda. Ular chiqib ketgan. Yo'q, taqdir bo'lmagan. Ha. Ha, ha. Keyinchalik o'zimni eplaganimda, o'zim hayotda tushunib qolganimda chiqqis kelmadi. Chunki har xil odamni ko'rasiz-da, to'g'rimi muxlisa? Kim qayda yashayapti? Bittasi yaxshi yashaydi, bittasi yomon. Er shunday bo'lsa, tegmaganim yaxshi deydi ba'zida. Muxlisa, mana sizga o'xshagan chiroyli qizlar maktabda o'qiydi-ku, 10-sinfgacha kollejda o'qiganda bitta-bitta yigitlar yoqib qoladi-da, o'zini sinfdoshimi, boshqasimi yoki yigitga yoqib qolgan bo'ladi. Shu mana kollejni bitirsangiz, xudodan yurak yutib hech kim gapirmaydi. Men aytaman-ku, ayollarga qiyin. Ayol oshiq bo'lsa, Yulduz Usmonova O'zbekiston xalq artisti deb guldan bo'lsa oladi. Hech kimga ayta olmaydi To'xtamurod aka, ayol kishi. Ayta olmaydi. Yo'q, endi o'sha mentalitetimiz. Jahlim uchun hech kimga gapira olmagan. Nimani? Iskarsu javob bo'ldi. Ha, ha, ha. Jahldor. Siz jahldorsiz. O'shaning uchun yigitlar gapirishga ham hatto qo'rqqandir. Qo'rqqan. Ana shunday bo'lsa kerak deb o'ylayman. Jahlingiz lekin juda unaqa. Nimaga? Nima sabab unaqa jahldorsiz? Kimdir yoshligingizni xafa qilib qo'yganmi sizni? Yoki erka to'ymisiz? Erka to'ymas. Bo'sh farzand bo'lganim uchun ota-onam qiynalgan, ko'p vaqt kasal yotgan-da. Hammasi mana bo'ynimga qolgan. Hamma narsa siz bo'yningizda. Menda yoshlik bo'lmagan, bolalarcha yoshlik bo'lmagan-da. Ha, ha, ha. Ukangga qara, oshiq. Shunga qarab xarakter ham tuzilgan-da. Xarakterim shunday. Hamma narsaga javobgar. Albatta, ota-ona bemor bo'lsa, betob bo'lsa. Endi xavasim keladi. Deganlarimga qarab xavasim, mazza qilib yashayapti-yu, men shu yoshimda nima ishlar qilmasdim. Deb o'ylaysiz. Albatta. Hozir ham masalan shu o'ylanib chiqib chiqmaymanmi, chiqmaymanmi deb turgan tortishayotganingizda hamchi, bilasizmi? Hozir siz ikkilanyapsiz-da. Hayotda hali ham shu menga omadim kelarmikan, yo'qmikan deb muxlisa. Bilasizmi? Bitta narsa bor hayotda. Qachonki inson qiyinchilikdan chiqib ketishi uchun ham o'ziga salgina ruxsat berish kerak. Tushunyapsizmi? Oldingizni ochib yuboring. Iloj, o'ziga iloj berish. Iloji boricha o'zingizga imkoniyat bering. O'zingiz bilan gaplashasizmi hech? Albatta. Albatta. Kam gaplashasiz? Juda ko'p kitob o'qiyman. Rosa o'zim bilan gaplashaman o'zimni, atrofimdagilarga yordam bera olaman. Ishonasizmi shu qiz jahldorligiga qarang. Gaplashyaptilar shuncha kulib, qarang. Ajoyib qiz ekan-da. Ha, yo'q, yaxshi. Jahldor emas. Yo'q, Rana pajon, bu o'zi jahldor qiz emas. Ana aytadi-yu, nimada? Cholli qushida. Men asli o'zi erkak ustoz esingizdami muallim deydi-yu. Muallim aytadi, men asli so'kang'och emasman. Hayot meni majbur qilgan deydi-yu. Komola aka, eslaysizmi shuni? Cholli qushida. Ha, xuddi o'shanga o'xshab, bu hamchi xuddi sinchalak qushiday nozikgina ekan. Aslida qalbi chiroyli qiz bu. Endi astoydir o'sha ham oila, ham ota-ona ketma-ket kasal bo'lib, bu hamma narsa bunda qolgandan keyinchi asab shunaqa bo'lib qolgan. Rana pa. Endi esa Muxlisa jon, o'zimizga ruxsat beramiz. Bugun gapiring Muxlisa xon. Ko'rsatuvlaringiz juda ham senga sevishga ruxsat deng. Endi seni ham baxtli bo'lishga haqqing bor deng oynaga qarab. Mana Muxlisa xon, mabodo 38 kiribsiz, 40 yosh, 45 yosh, 50 yosh bo'lsin. Yaxshi erkak bo'lsa yu. Endi uylanmaganini topish qiyin. 45 yosh, 50 yosh uylanmagan bo'lmaydi. Balki bo'lishi ham mumkin. Agar uylangan bo'lsa ham, ajrashib ketgan bo'lsa yo xotini vafot qilgan bo'lsa-da, o'zi kelishgan yaxshi inson bo'lsa, sizga xaridor bo'lib qolsa, ya bu uylangan ekan, bir marta ana qiz bor ekan, bunaqasi bor ekan, men 38 ga chiqsam ham hali qiz bo'laman deb tortinib o'tirmang. Siz turmush qurishingiz kerak, hayotni davom ettirishingiz kerak, juft bo'lib. Mani maslahatim shu. Yaxshi gap bo'ldi, zo'r gap bo'ldi, lekin Muxlisa xon yana bittagina hayotiy misol keltiraman singlim sizga. Aytaylik, mana shu 38 40 ga kirayotgan qizlar mahalladan o'tib ketyapsa, nima deb qo'llaringizni bigiz qilib gapirasizlar? Shu qizam o'tirib qoldi-da, deysizmi, yo'qmi? Shuncha deydi mahallada. Voy voy, xatlidan kelmadi ya shu qiz deydi. O'tirib qoldi-da deydi. O'p qalanchini o'g'liga berib yuborsa bo'lardi. Tutonchini ukasiga bersa bo'lardi. Shu yo'di vardi. Mana endi hozir qarang. U ikkita uchta bolali bo'lib ketgan.
Bu hazır haliyem turmuz ki çıkmayandı. Gıybattı. Kitabını açıp oturamız. Ana. Muhlisa can. Ana indi bu hayatını bitti tamamen. Endi ikinci tomoni götürmüz. Şu bir Muhlisa dege bana hazır otup gitti yaptı. Şu kız bana hazır geldi. Maşinada çıralı maşinada gelip bala çakası bile düşse. Şu kız dedi otur kız oranı taparsan dedi. Şu 38 yaş geçe oturup kal geldi dedi. Bittesi turmuşa çıkıp gitti dedi. Bana karayın baktı tahtını karayın dedi. Otur kız oranı taparsan bana sizge anaşı atalgen. Daha halısı. İlahi baktiyiz anında açılsın. Umuman endi şu ko'rsatuvdan keyin Muxlisaxon siz albatta o'zingizni taqdiringizni yaxshilab o'ylab ko'ring. Mana maslahatim. Chunki ko'rasiz vaqt o'tib ketishini. Biz ham falon yoshga yetib qoldik. Siz ham 38 yoshga yetib qolibsiz. Bir pasda o'tib ketadi. A siz hali bolachaqali bo'lishingiz kerak. Ayol kishining eng katta vazifasi bu oila, oilada farzand ko'rish. Iltimos sizdan. Biz hozir ko'rsatuv uchun sizga gapirayotganimiz yo'q, chiroyli so'z uchun. Har bitta insonni taqdiri shunaqa bo'lish kerakki, men baxtliman deyishga ega bo'lish kerak. Albatta, albatta. Shunaqa bo'ling, iltimos. Çünkü bu insanlar 70'ten aşıp, Muxlisjon, hayatının pasta balantlarını korup, hatta ki nevaralarını uzatken insanlar da bunlar. Çünkü hepsi mi? Demek bunlar bir narsani biladi ki gapiradi. Tushuntirdim mi? Shuning uchun ham bu dastur shunchaki bir hoca kursunga qilinayotgan narsa emas. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Tushuntirdim mi? İlohim, baxtlaringiz ham chiroyli bo'lib, tez-tez kirib kelsin. Kelganingizga endi hozir norozi bo'lib ketmadingiz-a endi. Yaxshi ham ketman deyapsiz-a, xudo xolasa. Shuncha gapirdik axir. Navoiyga to'yga aytsiz boramiz. Bo'pti. Boramiz aytsiz. Sog' bo'ling. Azizlar, demak, dasturimiz ayni mana shu yerida kelganda sizlar bilan xayrlashish fursatlarini yetganligini eslatib o'tamiz. Undan oldin esa qani Shermuhammad aka, Kamolxon aka. Endi bularda nima gap bo'ladi hozir? Bularda endi hozir chiqadigan qizlarimiz ancha yoshi ham to'g'ri kelmaydi, to'g'ri kelmas ekan. Bülent Aziz sizi yaktım deyişken bana hakkım yok. Yok yok yok. Sen için hoşgulanıyam. Ne dedi? Baktın versin. Lekin da halası bana korup durgen. Tomaşabiller arası da Uzbekistan boyu için korup durgenle. Belki makul korgenle. Bana böyle kongara kalıp. Mesela gelip yaplaşıp, sıfatlaşıp. Acemmez. Bülent'in baktı açılıp. Meğer kogan umurlarını bir çıraylık. İlahım. Bu şuna mahram ona kanda çıralı 30 gram üzeri doğamını 30 bu işlerle koşulamız. Koşulamız. Elbette, elbette. Lekin yine bir narsa ki Shermuhammad aka hazır kelip mikrofonu alıp uzak oylanıp kaldıyız de. Men ahamiyat beraman. Bu kızımız gapirayotgan çağda şuna kanki boş izni egip oylanıp kaldıyız. Va Kamolxon akayım. Azizler bu kanaka oy idi. Men hazır şunchaki tahminimni aytaman. Agar noto'g'ri bo'lsa, yo noto'g'ri o'ylabsiz Muhabbatxon deysizlar. Agar to'g'ri bo'lsa, to'g'ri deb tasdiqlaysizlar. To'g'ri o'ylaysiz. Bilasizmi nima azizlar? Yo'l-yo dasturini har kim o'zining dunyo qarashidan kelib chiqib muhokama qiladi. Hozir Kamolxon akani chuqur o'yga tolgani va albatta Shermuhammad akani o'ylarini o'ylab-o'ylab o'yga yeta olmagani bitta maqsadi bor-da. Nimaga ham deydi? Shu vaqti chog'ida Xudoyim bizni qo'sha qaritmadi. Ko'rayotganlar yo'l-yo dasturini ilohim qo'sha qaritsin deb birinchidan Xudodan so'rashadi. A to'xtamurat aka. Albatta. Chunki birinchi ayolingizda bo'lmaydi baribir endi. Chunki har xil insonni ko'ryapsizlar. Har xil fikrlarni tinglayapsizlar. Xulosa shunaqa bo'ladiki, yo Rabbim nimaga ham bizni qo'sha qaritmadi. Demak, bugun juftingiz sizning yoningizdami? Hozir o'zingiz ayting. Boringa shukr onasi, boringizga shukr otasi. Va bugun oila ostonasida oila qurayotganlar hozir aytadi. Biz ham mana shularning holiga tushib qolmasligimiz uchun oilamizni boshidan ayolimizni asrashimiz kerak ekan deydi-da baribir. Gapingizga qo'shimcha gap. Hali ayolingiz o'xshamaydi baribir dedingiz-ku. O'zi aslida yangi uylanib 5 yil 6 yil yashab, ikkita bolali bo'lib bir sababini ajrashib qolsangiz-ku, boshqa uylansangiz ham o'shanda ham o'xshamaydi. O'zi 5 yil yashagansiz birinchi bilan. Birinchiday bo'lmaydi. Keyingisi o mesela hazır 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl yaşayacağımızda bunu eti bambu muydu? Buna sana eti bambu muydu? Siz şimdi hali ki bir kasa şirinliğini yiyip
Az güne paganda acayip kaldı işte. Şimdi sizge başka şirerliği yapkemiydi hiç kim bir kaza. Bu yaşta. Çünkü hep koşmaştıydı bu halatır. Yakışı. Hoş, biz ise sizlerini kuruk cünetmeyemiz. Doktor ama sizler getirgen savgaları var mı? Arkama Doktor Mardike. Hop, rahmet sizlerge. Demek dasturumuz hem nuhayla bari yaptı. Belirli tekstil mahsulotlariga yana bir marotaba shuningdek Validam liboslar do'koniga va albatta ko'rinish uchun esa Umida xonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz. Endi xulosa qanday bo'lishi mumkin? Men hozir hayron bo'lib o'tirganim, mana oxirgi muxlisa degan qiz chiqdilar-yu, gapirmayman, chiqmayman, uyalaman. Hamma kelgan nimagadir uyalaman deydi. Men bir narsaga tushunmayman. Odam baxtli bo'lishdan uyaladimi? Ha. Xohish bujdagi intilish mumkinmi? Mumkin emas. Lekin mana gaplashib o'tirgan chog'ida bildik. Baxtli bo'lmoqchi, albatta. Xudo xolisi bo'lsin ham. O'zi juda ham kamtarin, chiroylikkina qiz ekan bo'ladi deb ishonaman. Nataliyaga borsak, men xursand bo'lganim boshqa millatlardan kelayotganligi. Ha, albatta. Mana qarang, nechta odam keldi. Qanchadan qancha odamlar keldi. Bu ayol qarang, ko'rinishini qarang. Hali hamma yog'ini ishqib o'zimizga o'xshab yopib, bekinib, mana shu o'tirishini qarang. Gaplar bir kamtarin. Ijodiy tomondan ham hamma narsa bor ekan bu ayolda. Yoniga kelgan ayolni aytmaysizmi boshlab kelgan ayol? Bir dunyo. Bir dunyo. Asepa. Ha, albatta bular baxtli bo'ladi deb o'ylayman. Men ularga katta baxt tilayman. Doktor Murat, to'g'rimi? Yaxshi ham bo'ldi. Hozirgi shu muxlisa xonni uyalaman chiqishga deysa, juda ham noto'g'ri, o'zining fikriga ham to'g'ri kelmaydi. Sen uyalishing kerak emas. Sen uyatsiz ish qilganing yo'q. Uyatsiz ish qilganing vaqtida turmushga chiqmaganing, vaqtni o'tkazib yuborganing bitta o'ziga emas, hatto ota-onasiga ham ozgina jabr bu. Mana shu qizim shu yoshga keldi, turmushga chiqmadi, g'am. G'am. Alam ham bordi ichida. Insonlar mehnat qilyaptimi? Butun boshli ijodiy guruh chin dildan millat uchun bel bog'ladimi? Oilali bo'lsin, baxtli bo'lsin. Nazarimda buni hech yomon joyi yo'q. Biz ise azizler, yana bir marotaba dastur boshida sizga va'da qilingan gapga qaytamiz. Xo'sh, farzandlar qachon bilinar ekan? Farzandlarning yaxshi yomonligi ota-onasi qarib qolgan, keksaygan chog'da bilinar ekan, rana qarang. Xo'sh, aka-ukalarning yaxshi yomonligi qayerdan bilinar ekan? Meros talashganda bilinar ekan. Do'stlarchi, do'stlarning yaxshi yomonligi seni mashaqqatli chog'ingda bilinar ekan. İlahım, hiç kaçan yaratken bizni bunday sınavlar bilan sınamasın. Barchangizni xonadoningizga halovat, tinchlik, baxt tilaymiz. Ertangi didar qadar aman bo'ling. Baxtli bo'linglar, xayr. Salomat bo'linglar.